assalomu alaykum hurmatli kanalim obunachilari ushbu videoni ko'rib turgan aziz do'stlarimiz ushbu videoda uyg'ur do'stlarimizga qardoshlarimizga bag'ishlanadi hech kimga sir emaski bir necha yillardan buyon uyg'ur qardoshlarimizga bo'lgan zulm ortsa ortdi lekin kamaymadi bu haqda ko'p gapiridi hozirda bu haqida gapirmoqchiman emasman hozirda uyg'urlar aslida kim ular uchun nimaga qayg'urishimiz kerak uyg'urlar ham birinchi navbatda biz kabi musulmon so'ngra turk hisoblanishadi turklarning ham bir necha bo'g'imlari mavjud bo'g'iz turklari karluk turklari va boshqa ko'pgina bo'g'imlari mavjud ular xuddi biz kabi karluk turklar hisoblanishadi turklari va bizni dinimiz millatimiz urf odatlarimiz hamma narsamiz bir xil yo'q biza o'zbekbiz o'zbekistonlikman deyishingiz mumkin yo'q biz o'zbekistonlik emasmiz o'zbekistonu shayboniyxun shayboniyxon avlodlari hisoblanadi ular mo'g'ul hisoblanadi mo'g'ulistonlik hisoblanishadi bu haqida boburnomada ham ko'pgina ma'lumotlar mavjud boburning o'zi ham aytganki o'zbeklar haqida ko'p urush qilganman ular aylanma urush taktikasi juda kuchli ekan deb ko'pgina hisoblashgan ular o'zbek xon avlodlari va mo'g'ul hisoblanishadi yo'q bizarga shu nom yoqadi yaxshi deyishingiz mumkin lekin biz buyuk davlat bo'lishni orzu qilamiz buyuk millat bo'lishni orzu qilamiz millat qachonki o'z holiga o'z asliga qaytsa shundagina ulug' bo'ladi ulug' millat bo'ladi ushbu videodan ham hurmatli shavkat mirziyoyev miromonovichga murojaat yo'llamoqchiman siz tarixni juda yaxshi bilasiz va o'rgangansiz ushbu o'zbekiston nomini turkiston markaziy turkiston deb nomlashingizni iltimos qilaman biz mustaqil davlat mustaqil millat o'laroq qachongacha ruslar qo'yib qo'ygan otni ko'tarib yuramiz shunday ekan sizdan iltimos ushbu davlatimiz o'zbekiston nomini markaziy turkiston qo'yishingiznida iltimos qilaman biz aslida o'zbek emasmiz mo'g'ul emasmiz biz turk turk millatlarning eng ulug'i butun dün dunyoga asrlar davomida hukmronlik qilgan millatlarning eng ulug'i hisoblanadi shunday ekan ushbu iltimosni qo'llayman yaqinda oldimdan uyg'ur do'stlarimiz qardoshlarimizhaqida